yuz tug'ma nuqsonlarini davolash usullari bugungi ma'ruzamiz shu mavzuga bag'ishlanadi demak yuz tug'ma nuqsonlarini davolash xirurg oldida yuz jarrohlari oldiga muhim vazifalarni qo'yadi chunki yuqori labning to'liq kemtiklari tanglay kemtiklari bilan to'liq kemtiklari bilan tug'ilgan bolalarda ham funksional jihatdan ham estetik jihatdan bir necha yetishmovchiliklar bo'ladi bular ona ko'krak usti bilan oziqlanish talaffuz harflarning talaffuzi chaynash yutinish ovqatlanish kabi funksional yetishmovchiliklar va muhim inson hayoti uchun muhim bo'lgan estetik ko'rinish yuqori labning burun qanotlarining umuman burunning yuzning tashqi ko'rinishida qator estetik yetishmovchiliklarni keltirib chiqaradi yuz tug'ma nuqsonlari lab hamda tanglayning quyidagi kemtiklari bilan tug'ilgan bolalarni davolash metodlari xirurgik bo'lib jarrohlik amaliyotlari organizmda boshqa yo'ldosh kasalliklari bo'lmagan masalan yurak o'pka nuqsonlari markaziy asab tizimi kasalliklari pnevmoniya va boshqa shu kabi yetishmovchiliklari bo'lmagan bolalarda o'tkaziladi va albatta har bir rejali operatsiyada ko'rsatma va qarshi ko'rsatmalar bo'ladi bemorlar xirurgik amaliyot uchun ham bu kabi bemorlar xirurgik amaliyot uchun ham ko'rsatma va qarshi ko'rsatmalarga qat'iy va jiddiy rioya qilish kerak bo'ladi yuz jag' jarrohlari quyidagi nuqson bilan tug'ilgan bolalar uchun operativ ko'rsatmani belgilab olishdan oldin yangi tug'ilgan bola organizmining o'ziga xos xususiyatlarini bilishi juda zarur avvalambor chaqaloq tug'ilgandagi og'irligi uning funksional yetukligi va operativ muolaja uchun ko'rsatma bo'lib olishi mumkin uning og'irligi hayotining birinchi ikkinchi sutkalarida o'rtacha uch ming ikki yuz uch ming uch yuz kam hollarda ikki yarim kiloni tashkil qiladi o'g'il va qiz bolalar uchun og'irlik orasidagi farq bir yuz ellik ikki yuz grammni tashkil qilishi mumkin bolalar yuz jag' jarrohligi klinikasining uzoq yillar davomidagi amaliyoti tajribasi shuni ko'rsatdiki tug'ma bir tomonlama yuqorilabning to'liq kemtiklarida operativ muolaja o'tkazishning eng optimal muddati e, olti sakkiz oylikni tashkil qiladi ikki tomonlama tug'ma yuqorilab va tanglaning to'liq kemtiklarida esa operativ muolaja o'tkazishning eng optimal muddatlari to'rt olti va olti sakkiz oylik muddatlarda deb hisoblanadi bunga ko'ra xiloplastikani ikki etapda o'tkazish maqsadga muvofiqdir bola hayotining 4-6 oyligida nuqsonning keng tomoni 6-8 oyligida esa nuqsonning ikkinchi tomonida xiyloplastika jarrohlik amaliyotini o'tkazish mumkin bo'ladi yuqori labning to'liq bo'lmagan ya'ni chegaralangan kemtiklarida agarda bunda bola normal oziqlana olsa Ə, operativ muolaja bir yoshda o'tkazish maqsadga muvofiq hisoblanadi xiloplastika amaliyotida jarroh o'z oldiga quyidagi maqsadlarni qo'yishi zarur va bu maqsadlar xiloplastika amaliyotini bajarishdagi eng asosiy ə, xirurg erishishi kerak bo'lgan eng asosiy maqsadlardan hisoblanadi masalan birinchisi bu og'iz aylana mushagining to'la to'kisligiga erisha bilish masalan og'iz aylana mushagining to'la to'kisligiga erishish ikki tomonlama to'la yuqorilab to'liq kesib o'tgan nuqsonlarda doimiy doim ham ana shu maqsadga erishish doim ham ə, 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 ə. shu natijaga erisha olmaslik mumkin chunki nuqson qanchalik anatomik buzilishi jiddiyroq bo'lsa nuqson chuqur bo'lsa va to'qimalar defitsiti qanchalik yetishmovchiligi qanchalik yaqqol namoyon bo'lsa shuncha biz mana shu birinchi maqsadga to'la to'kis erishishimiz murakkab bo'lishi mumkin ikkinchi maqsad bu kupidon yoyining to'liq simmetrikligiga erishish yuqori lab teri va qizil lab hoshasining bir xil balandligiga erishish tekislanib qolgan filtrumni tiklash keyingi maqsad tekislanib qolgan burun qanotlari va asosini normal holatda tiklashga erishish va keyinchalik burun teshiklarining bir xilligiga erishish demak nuqson tomon va sog' tomon bilan solishtiradigan bo'lsak Iı, burun teshiklari ya, ya'ni nozdralari simmetrikligi bir xilligiga erishish kerak bo'ladi va oxirgi va juda murakkab bo'lgan maqsadlardan biri vazifalardan biri og'iz dahliz qismining maksimal chuqurligiga erishish ham kerak bo'ladi chunki ikki tomonlama to'liq nuqsonlarda bir tomonlama to'liq nuqsonlarda og'iz dahliz qismining maksimal balandligiga erishish doimiy doim doymih, ham shu maqsadga osongina erishish doim ham erishib mm, bo'lmasligi mumkin hmm, bunda biz birinchi ma'ruzada to'xtalib o'tganimizdek yuqori lab nuqsonlari tanglay nuqsonlari bor bemorlar uchun demak klassifikatsiya birinchi ma'ruzada to'xtalgan edik va keyingi <coughs> operativ muolaja metodlariga to'xtaladigan bo'lsak klisistlar tomonidan xeloplastikaning bir necha usullari taklif qilingan barcha taklif qilingan metodlar asosida asosiy uchta guruh olimlari metodlari yotadi bu <coughs> birinchi guruh olimlari evdokimov limberg millard guruhi bu guruh olimlar <coughs> taklif qilgan xeloplastikasi e, kesmalarning to'g'ri chiziqli laxtaklarga asoslanganligi e, ikkinchi guruh olimlar obuxova e, va tennison bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yil sovet ittifoqida obuxova lidiya maksimovna va bir ming to'qqiz yuz ellik ikkinchi yil amerikada tennison tomonidan taklif qilingan xeloplastikaning unikal metodi hisoblanadi va bu metod uchrashuvchi uchburchakli laxtaklarga asoslanadi va uchinchisi hagidorna <coughs> mezurye maktabi yoki guruh olimlari bunda xeloplastika amaliyotini bajarishda turburchakli laxtaklardan foydalanish mumkin birinchi guruh xolimlari tomonidan taklif qilingan metodning afzalligi shundaki <coughs> kechirasizlar operatsiyadan keyin qolgan chandiq estetik bo'lib filtrumga parallel tushadi kamchiligi esa bola ulg'aygan sari chandiq to'qima defitsiti hisobiga tortilib qolishi mumkin mana bu yerda ko'rishimiz mumkin oxirgi qator va ikkinchi qatorning oxirgi rasmiga e'tibor beradigan bo'lsak shu yerda e, ikkinchi maktab asosida to'g'ri chiziqli laxtak e, asosida xiloplastika amaliyoti bajarilgan va bu yerda qolgan chandiq e, parallel turgan yuqori lab filtrumiga e, bizni e, operatsiyadan keyingi qolgan kol, chandiq parallel o'tgan va bu e, e, Qaysi qaysidir ma'noda lab estetikligiga to'g'ri keladi ikkinchi guruh olimlar metodi afzalligi shundan shundaki yuqori lab terisi va qizil lab xoshiyasining maksimal balandligiga erishib bo'ladi bunda kupidon yo'yining simmetrikligini ham ta'minlasa bo'ladi va kamchiligi esa operatsiyadan keyin qoladigan chandiq filtrumga ko'ndalang o'tadi va estetik natijaga kamroq erishiladi bu metodni ko'proq chegaralangan kemtiklarda qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi mana bu yerda ko'radigan bo'lsak oxirgi qatorda demak oxirgi rasmga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda ham o'sha obux va tenisini uchburchaklardan foydalanilgan v uchinchi guruh olimlari xiloplastikaning to'rtburchakli laxtaklarga asoslangan bo'lib bunda laxtaklar kam harakatchan va biroz mobilizatsiyada noqulaylik tug'dirishi mumkin ko'pgina adabiyotlarning <coughs> ma'lumotlariga va yig'ilgan amaliy ko'nikmalarga asoslangan holda xiyloplastikaning eng optimal variantlari bu chiziqli va uchrashuvchi uchburchakli loskutlar yordamida bajariladigan jarrohlik usulidir mana bu yerda o'sha limbergning uchrashuvchi uchburchaklari asosida xeyloplastika amaliyoti sxematik tarzda ifodalangan bunda biz laxtakli operatsiyalar qatorida eng samarali metodni o'sha obuxva tomonidan ishlab chiqilgan laxtakli uchburchaklar yordamida bajariladigan xeyloplastika amaliyotini tushunsa bo'ladi va bunga e'tibor bersangiz biz yuqorida aytganimizdek xiloplastikaning ikkinchi guruh olimlari taklif qilgan obuxi va tenisnlar tomonidan ya'ni har bitta taklif qilingan xeloplastika amaliyotida o'zini kamchiligi va afzalliklari bor edi va bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz uchburchakli laxtaklar qo'shnini parallel turgan yuqori lab filtrmiga ko'ndalang kesib o'tmoqda va bu qaysidir ma'noda lab estetikligiga to'sqinlik qilishi mumkin bu yoqda ko'rib turganimiz demak mira obuxova libe namенсkiy metodi bo'yicha qilingan bunda uchburchakli uchrashuvchi laxtaklar asosida bajarilgan xiloplastika amaliyoti mana bu buvatei chiziqli metodda ko'rib turibmiz va e, ikkinchi e, muammomiz e, ikki tomonlama yuqori lab to'liq nuqsonlarni bartaraf etish muddatlari ikki tomonlama yuqorilab to'liq nuqsonlarini bir etapda operativ bartaraf etish doim ham yuqori funksional va estetik natijani bermaydi bu nuqsonning chuqurligiga murakkab anatomik buzilishga to'qimalar defitsitiga bog'liq bo'ladi kam harakatchan to'qimalar chandiqlar ham o'z navbatida keyingi ortodantik muolajani qiyinlashtirishi mumkin ayrim mualliflarning aytishicha bu kabi bemorlarda Xiloplastik bojlab, bu, fikrica, xiloplastika amaliyoti yangi tug'ilgan vaqtidan boshlab toki 6 oylikgacha qilinishi mumkin va albatta bu ortodontik davo bilan birga olib boriladi ularning fikricha erta bajarilgan xiloplastika nafaqat labning rivojlanishi uchun balki yuz skeletining o'sishiga ham xizmat qiladi moskva e, maktabida ikki tomonlama to'liq nuqsonni bartaraf etish ikki etapda ya'ni Limberg-Tennison obuxova metodikasi bilan bajariladi ikki etapda bajarilgan xiloplastikadan yuqori estetik va funksional natijalar olish mumkin bo'ladi millerning fikricha erta muddatlarda bajarilgan ratsional xiloplastika yuqori jag'ni o'sishiga yordam beradi til lab va lunch harakatlari uchun muhim hisoblanadi bir narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi ratsional xiloplastika deganda biz muhim bir zanjirni tushunishimiz mumkin va bu zanjirda yuz jag' jarrohlari lor mutaxassislari logoped ortodont pediatr anesteziolog va boshqa kerakli mutaxassislar uzluksiz ishlashi kerak bo'ladi mana ikki tomonlama yuqori lab kemtigi operatsiyadan va operatsiyadan keyingi holat ergash ubaydullayevich mahkamov tomonidan ikki tomonlama yuqori labva tanglaning to'liq nuqsonlari uchun taklif qilingan metod bir necha etapda amalga oshiriladigan usul hisoblanadi birinchi etapda nuqsonning keng tomoni ikki oydan so'ng esa nuqsonning ikkinchi tomoni bartaraf etiladi birinchi hiyloplastika amaliyoti bola hayotining to'rt besh oyligida nuqsonning keng tomoni ikkinchi ikki oydan so'ng yana olti sakkiz oyligida nuqsonning ikkinchi tomoni uchinchi ikki yoshlikda yumshoq tanglayda velaplastika amaliyoti va to'rtinchi uch to'rt yoshligida qattiq tanglay urinaplastikasini bajarish mumkin bo'ladi chet el mualliflarining fikricha ikki tomonlama nuqsonlarni heloplastikaning chiziqli metodi bilan bartaraf etilsa yaxshi natija olish mumkin ularning fikricha vertikal chandiqlar estetik hisoblanadi bir yoki ikki etapda bajarish mumkin bo'ladi ko'rib turganingiz limberg metodi bo'yicha ikki tomonlama xiloplastika demak limberg metodi asosida yotadi obuha va tei suruch burchaklardan foydalanib bajarilgan xeyloplastika amaliyoti tanglay nuqsonlarini yopish uchun limberg tomonidan taklif qilingan radikal urnoplastika 70 yillargacha keng qo'llanilib kelindi bu operatsiya o'n ikki o'n to'rt yoshli bolalar uchun ko'rsatma hisoblandi bu metodning ko'p asorat berishi uni muntazam ravishda takomillashtirishga muhtoj edi bu usulni kichik yoshdagi bolalar uchun qo'llab bo'lmas edi silayev bakulis samar bu metodni turli modifikatsiyalarda bajarib bola yoshining erta muddatlarida qo'llashdi yuqorida keltirilgan usullarni takomillashtirish lozim edi quyidagi usulni bola yoshining erta muddatlarida qo'llash va yuz jag skeletiga nojo'ya ta'sir ko'rsatib keyinchalik deformatsiyalarga sabab bo'lishi mumkin edi shuning uchun bu muammo aktualligidan kelib chiqib yetmish birinchi yil frolova tomonidan uronoplastikaning yangi metodi taklif qilindi ko'rib turganingiz bu frolova tomonidan to'liq bo'lgan tanglay nuqsonlarida bajarilgan uronoplastika

travma chaqirmaydi bir tomonlama yuqorilarning to'liq bo'lmagan kemtiklari operatsiyagacha va operatsiyadan keyingi holati mana qattiq va yumshoq tanglayning to'liq kemtigi bunda ko'rib turganimizdek bemor yoshi o'n olti o'n yetti yoshni tashkil qilgan va shu muddatda yopilganligi uchun operatsiyada bu limberg uronoplastikasidan foydalanilgan tanglayning to'liq tug'ma kemtigi fralova metodi bo'yicha jarrohlik amaliyoti bajarilgan e'tiboringiz uchun tashakkur ma'ruzani o'zlashtirasiz degan umiddamiz rahmat